futbolları rivojlantirish haqida gap ketadigan bo'lsa, uni eng avvalo yoshlar futboldan boshlash lozim. Xabaringiz bor, ayni paytga kelib mamlakatimizda joylashgan futbol mahorat maktabi, ya'ni futbol akademiyalariga 2021 hamda 2022 o'quv yillari uchun 4-chi sinfni tamomlagan 10-11 yoshga to'lgan iqtidorli futbolchilarni saralab olish maqsadida qabul imtihonlari bo'lib o'tmoqda. Ayni paytda esa biz o'z reportajimizni qabul imtihonlari bo'lib o'tayotgan Namangan viloyati futbol mahorat maktabiga uyushtiramiz. Aynan bizning o'z reportajimiz aynan ushbu futbol mahorat maktabida bo'lib o'tayotgan imtihonlardan bo'ladi. O'sha gaplar bizdan uzoqlashmang va biz boshladik. Albatta mana shunday pandemiya sharoitida sanitariya va gigiyena qoidalariga amal qilingani insonning salomatligi uchun ham foydali desak mubolag'a bo'ladi. Demak, hurmatli teletomoshabinlar, ayni paytda mana shu imtihonlarda ishtirok etayotgan ota-onalar bilan ham biz o'z suhbat jarayonimizni olib boramiz. Assalomu alaykum. Kayfiyatlar qanday? Ola bo'ruchi. Mana 2021 hamda 2022 o'quv yillari uchun Namangan viloyat futbol mahorat maktabiga qabul imtihonlari boshlangan. Xo'sh, mana siz ham o'zingizni mana shu shogirdingiz yoki o'z farzandingiz ushbu imtihonlarda ishtirok etmoqchi. Shogirdlarimiz ishtirok etyapti. Ha, demak, siz murabbiysiz. Murabbiy. Aha. Şimdi yaxshi tashkil qilingan shaffof o'tyapti. Hammasi tashkillanishi yaxshi tashkilotga katta rahmat. Mana endi hozir qabul imtihonlari baribir endi futbolimizning kelajagi desak mubolag'a bo'lmaydi. Ushbu yosh iqtidor egalarini xo'sh shaffoflik bo'lmoqdami yoki hamma narsa joyida tashkilotchilarga ming rahmat. Demak, ko'nglingiz to'ldi. Ko'nglimiz to'ldi. Aha, rahmat. Siz mana shu shogirdlarni yetishtirib chiqarishingizda sizga ham kuch-quvvat tilab qolamiz. Mana hamma bolalarga omad tilayman. Haqiqat, hech qanaqa haligi bo'lmayapti, shaffoflik. Hammasiga omad. Imtihonlardan yaxshi o'tsin. Albatta, o'zingizni ham farzandingiz ushbu imtihonlarda ishtirok etmoqdalar. Ishtirok etyapti. Mana hozir o'yinda omad tilayman bolamga. Hammasiga omad.